Достар, бүгүн силер менен машинага керектүү үскүнөлөр менен таанышабыз. Everybody get up. Әлбетте, бірінші нәубетте, достар, машинаның тазалығы. Братанлар, машинаны таза ұстамасаңыз болмайды. Ішіне қыз мінгенде приятно болып отыру керек. Сол үшін Душаңа приятно болсын. Авто пылесос бар бізде. Бір жағынан пылесос, бір жағынан қараңғыда осындай свет өшіп қалған кезде жағатын фонарик. Қараңғыда фонарик плюс пылесос, ажайып үскүнө емес пе? Айтпақшы, братаны, біздерде оригинал Грин фирмасынан бар. Сиденьяның қасына орнатамыз. Неге колаңызды, телефоныңызды һәм және бір телефоныңызды, қалеген затыңызды салып қойсаңыз болады. Іші мехлы, телефонды қырмайды. Документ бар ма, қалеген затыңыз сияды. Зор. Қалесеңіз, қоңыр цвет, қалесеңіз, қара цвет. Оригинал бар, біздің магазинде бар. Changer тозасы, магнитоланы додасы. Братаны, мына затты бәріңіз білесіз, бәріңізге керек зат. Bluetooth, AUX. Оны мына жерге тығамыз. Неге мына жерге деп тұрып тығасыз да, хоппа деп. Саған деп без тебя өмір қиын болды маған деп, обман сөзім көпке. Музыка естіп бара жатқан кезде звонок келіп қалса, бас жібересіз да, анау айтып таста тез деуге жүдә қолайлы. Bluetooth, AUX тек қана біздің магазинде, оригинал варианты мына магазинде. Тас лай. Достар, ендігі көрсететін затымыз, бұйымымыз бұл Дас, дас, та, та, яв, яв, ски. Ски. Достоевский. Освежитель. Освежитель, достар. Хош иіс шығарып тұрған освежителіміз. Бұл машинаңызға четкий болып иіс шығарып тұрады. Мынандай жеріне, қара, қара, мынандай жеріне хоппа деп салып жіберсең, үстін басып жіберсең, четкий иіс шығарып тұрады. Ал, жігітлер, нық па? Ажағалар, мына зат сіздерде біреу ме? Мына зат біреу ме? Переключатель біреу ме? Оны үшеу қылуға болады. Мінекей, біздің магазинде мынандай үшеу қылатын ажайып үскене бар. Переключательге тығамыз, мына жерге деп тығамыз. Антирадар камера, сигарет ауыстыратын жер, бәрі сізде пайда болады. Һәм де жораңызға, міне, USB тығып, жораңыз зарядочник деп пайдаланады, қоңсыңыздан пайдаланады. Бәр затқа қолайлы ажайып үскене. Хокко фирмасынан оригинал. Бір переключательді үшеу қылып береді. Ал машинаға және бір ең керекті затлардың бірі бұл холдер. Мынандай жерге телефоныңызды сөйтіп қыстырып қоясыз, жабысып тұрады. Һәм де шәхси нөміріңізді, өзіңіздің телефон нөміріңізді, шәхси нөміріңізді мына жерге бірімлеп теріп шығасыз. Һәм де сізден қасыңыздағы адам нөміріңізді сұрап жүрмейді. Міне, менің нөмірім деп көрсетіп жібересіз, өзі ядлап ала береді. Зор холдер, ажайып холдер. Бағасы жүдә қалтаға қолайлы, бар жоғы 35 000 сомға сондай ажайып холдерді сатып алыңыз. Достар, күнімен көрген үскенелеріңіз біздің Даслай магазинінде еді. Корзинка, үшінші этаж, Даслай магазинге келің һәм де алып кетің. Мен аз толып кеттім. Қош, сау болыңыз.